Sportga mehr qo'ygan ukalarimiz Farg'ona Beshariq Rabqon Shohijahon ukamizni kechagi g'alabasi bilan yurtdoshlarimiz nomidan tabriklab qolamiz. Omadlarni bersin. Shohijahon Ergashev. Men o'sha o'sha o'zbekman. Qani Tursunali polvon, mahkam bo'ling. Qani Tursunali, mahkam bo'lasiz. Harakat qiling. Qo'chqorga mana polvonni qo'liga bering. Qani, qani, oxiriga mahkam. Qo'liga bering tallonni. Qulluq bo'lsin. Qani, qani, Tursunali polvon, mahkam bo'ling. Harakat qiling, polvon, mahkam bo'lasiz. Qani, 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 halollay, polvon. Omadlarni bersin Tursunali polvon. Ustoti bilan tashladi. Bir xolodilnik borasiz, bir televizor bilan qaytasiz. Nortiyani polvoni, Qo'qonni polvoni Tursunali polvon. Omadlarni bersin. Nortiyaga tashlagan polvonimiz Tursunali polvon. Namangan Chust. Sokin baliq. Dilshodjon do'stimizni yangi Qorako'z nomloti bilan. Omadlarni bersin Sokin baliq. Dilshodjonni yangi Qorako'z nomloti bilan Nortiya sog'lim berasiz.